Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hilolning YouTube kanali, ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurashchi, shaddiy muxlislari. Aka-ukalar, yana yangiligimiz bor. Nasib bo'lsa, Qashqadaryo viloyati, Kitob tumani, Ilmxona mahalla fuqarolar yig'iniga Erkin akamizni xonadoniga bugun tashrif buyurdik. Kurash belgilabdi 21 iyul chislosiga 24-chi yilda. Aka-ukalar, bugun xonadoniga tashrif buyurdik. Nima-nima zotlar qo'yilishini aytib o'tdi. Nasib bo'lsa, juda katta kurash belgilandi. Salimlari, toylari bor, tuyalari bor. Kamil aka o'zi bosh vakil bo'lar ekan kurashimizga. Hamma palvonni muxlislar taklif qilamiz. Hozir maydonga chiqdik. Assalomu alaykum, hurmatli kurash muxlislari, hurmatli palvonlarimiz. Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Xo'jayli imkoni mahalla fuqarolar yig'ini Xo'jayli imkoni qishlog'ida nasib bo'lsa 21 iyul kuni kurash belgilandi. Erkinjon farzandlarini sunnatiga atab ertalab nahorga osh 21 iyul kuni ertalab 8 da kurashimizni boshlaymiz. Kurash maydonimizga keldik. Mana ana shu qishlog'imizda futbol o'yingohi bor, stadionimiz. Ana shu yerga kurash, katta kurash o'tkaziladi. Kurash muxlislarini, hamma polvonlarni taklif etamiz kurashga kelishlarini. Kurash nasib bo'lsa nihoyatda qiziq o'tadi deb o'ylayman. Chunki solimlari yaxshi zotlar qo'yilgan: tuya, ot, tana, qo'chqor, xo'p, pul qo'yilgan, katta yutuq qo'yilgan. 20 ming dollar pul nasib bo'lsa kurashimizga qo'yiladi deb turibmiz. Super tovog'imiz ham bor, endi u nasib bo'lsa kurash davomida aytiladi, super tovog' ham bo'ladi. O'zbekistonning barcha polvonlarini mana shu stadionga 21 iyul kuni taklif etamiz. Komil aka bakovlik qilish qo'yish niyatida biz, Komil akaga aytganmiz. Komil aka albatta tashrif buyuradi degan umiddaman. Kurashda haqqoniy o'tkazadi. Solimiga gap bo'lishing bas, kurashchilarimizga ham aytib o'taman. Kurashchilarimiz necha qilsa endi to'ydor nima bersa shuni oladi. Lekinda biza nechani xohlamaymiz. Shu kuni hamma kurashadi, agarda kuchi yetmasa bel olishadi, bel olishib zotini olib ketaveradi. Hech qanday g'iromlik yo'q u tomonlama. Hurmatli polvonlar, hammalaringni mana Surxondaryo polvonlari, Tojikiston polvonlari, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Xorazm polvonlari hammalaringni shu kurashga taklif qilamiz. Kurashga kelinglar, nasib bo'lsa yaxshi bo'ladi hammasi, zotlari ham yaxshi. Kurash bo'ladigan maydonga o'sha tomondan ham video qildik. Video chiqqandan keyin guruhlarga tarqatib qo'yasizlar. Jonliqlari hali olingani yo'q. Jonliqlar olingandan keyin qolganini ham video qilib chiqaramiz. Hozir Qashqadaryoga shu kitobga tashrif buyurdik. Bugun 30-chi iyun, iyun oyining ham oxirgi chislosida bugun shu Erkin akamiz xonadoniga kelib video qilib ketyapmiz qo'ldan kelgancha. Iyul kuni soat 8 da boshlanadi kurash. Ertalab nahorga osh Qurbon ota to'yxonasida. Kurashga zotlar, yaxshi sovrinlar bor. Xo'p, tuya, ot, 20 ming dollar mablag' ajratilgan kurashga. Kurashimiz yaxshi o'tadi. Barcha polvonlarni, O'zbekistonning barcha polvonlarini, Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Navoiy, Xorazm polvonlarini, Samarqand polvonlarini, Tojikiston polvonlarini taklif qilamiz. Kurashga marhamat. Kurashimizga nasib bo'lsa Komil aka vakolat qiladi. Xo'p. Kurashga zotlarni nasib bo'lsa katta tovoqlarga necha yo'q, nechaga yo'q. Kurashchilar polvonlar bilan kelishgan holda belbog' olishtiramiz. Halollik qilib zotini olib ketaveradi. Kelinglar hammalaring, taklif qilamiz yana bir bor kurashimizga. Gruppaga lokatsiyani tashlab qo'yaman. Kurash bo'ladigan joydan video qildik. Qolganiga xudo xohlasa yana qolgan nimalarni Telegram gruppalarda tarqatamiz.